Telefon almashtirishlar meni ham aka. Maymun. Arexvazuyeva. Snapuk. Ey, qurbon sanam bir kayfiyat. Ha bir ke bir ozgina ellikda ellikda. Hop, kremni buzib qaytdan qo'ymishku. Bumi? Kremlda bu. Islom sanam gapi. Nimandagi fersa aka zo'rmisiz? Korona grippdi. Yo, yo. Yana ikkita go'sht bo'shoq deb gap qilma, uni qasona qarab yana. O'choqcha narmanni. Bo'ldi, maqsad aka. Yog'ovingni karishgan tashadim, otib yo'q. Qo'tog'im ham karishgan tashab, go'sht pishmadi ko'r. Oh, yeah.